Qani, mana qaranglar, Nike kepka kiyib oldim. Bugungi ko'rsatuvimiz McDonald haqida, uni tarixi haqida. Oz yoz bo'lishiga qaramasdan Amerikada salgina sovuqroq va shamolroqda. McDonald'da masalan paydo bo'lish tarixi 1940-yilga kelib taqaladi-da, ya'ni o'sha 2-chi jahon urushlari kelib taqaladi. Siz shu paytda oladigan bo'lsangiz, masalan 2-chi jahon urushi bo'layotgan paytda McDonald food chain deydi, ya'ni oziq-ovqatni yetkazib berish, insonlarga tayyorlab yetkazib berish sanoati rivojlanib ketdi-da o'sha payt. O'sha paytda ham Amerika iqtisodiyoti shunday darajada rivojlandiki, hamma ham uni tasavvur qila olmaydi-da, Amerika bayrog'i xilpirab turibdi. Bayroq haqida ham alohida aytib o'tishim kerak, men qizil rangi bor, oq rangi bor, hattoki O'zbekistonni ham bayrog'ida bilsalaring qizil rangi bor. U tomirimizda oqayotgan qizil rang, ya'ni qizil rangli qon hisoblanadi. Oq esa poklik ramzi hisoblanadi. Endi McDonald'ga kelsak, Maurizio degan shaxs ukasi bilan, ya'ni ukasini bilan akasi bilan ukasi Maurizio bo'ladi, katta akasi. O'sha mana shu McDonald'ni quramiz deydi. Ular ya'ni Irlandiyadan kelgan bo'ladi. Irlandiyadan Amerikaga ko'chib kelgan bo'ladi, lekin ota bobolarida ko'chib kelgan bo'ladi. Lekin o'ziga yarasha puli ham bo'ladi. O'sha paytda pulni ular любой joyga ishlatolmaydidan keyin qaraydi, unday qiladi. Soqqan yig'ib, New Hampshire degan joyda tug'iladi. Keyin ular o'ylaydi, ovqat-povqat qilib turib, dedi, odamlarga yetkazib bersak dedi. Chunki o'sha paytda 2-chi jahon urushida bilsalaring, doim ovqat yetmayotganida butun dunyo bo'yicha ovqat doim iqtisodiyotni qon tomiri hisoblanadi. Ovqat nima? Mahsulot. Ovqat deganda faqat ovqatni o'zini tushunmanglar, produktda mahsulotlar hisoblanadi. Iqtisodiyotni ham qon tomiri mahsulot. Mahsulot bo'lmasa, hattoki o'sha dollar ham pullar ham mahsulotdan yasaladi-da. O'sha mahsulot bo'lmasa, pul bo'lmaydi yoki qiymat bo'lmaydi. Masalan, mahsulot bo'lmasa nimani sotib olasiz? Kerakmas-ku. Masalan, oziq-ovqat kerak. Любой narsaga oziq-ovqat kerak. Hattoki gulga ham, hattoki o'simlikka ham, hattoki mashinaga ham benzin kerak, hattoki-da materiallari kerak, chirog'i kerak. Xuddi shunday narsa. Endi mavzuga qaytamiz. McDonald'ni ochishadi ular birinchi marta. Va o'sha undan oldin bu aka-ukalar Maurizio borki, anoda ishlaydi-da bular. Shunaqa har xil oziq-ovqatlar kompaniyalarida. Lekin ularga o'ylaydiki, bizaga o'zimizni brendimizni yaratib olishimiz kerak. Biz o'zimiz brendimizni qilmasak bo'lmaydi degan fikr keladi u aka-ukalarga. Ya'ni u aka-ukalar aytadi, davay bo'ldi, tamom, unday hamma joydan o'rganib, razvidka qiladi. Oziq-ovqatlar qanaqa bor ekan deydi. U oziq-ovqatlar qaraydi. Keyin hozirgi paytda mana shu McDonald'larni shu qurilishiga sababchi bo'ladi. Hozirgi paytda ham o'sha McDonald'lar oilasi bor. Ular o'sha turli davlatlarda yashab yuradi. O'sha McDonald'lar oilasi ekanini o'sha bola ham bilmaysiz. O'shani nevaralari bor yoki qarindoshlari bor. O'sha ma'lum bir miqdorda ular mulkdor hisoblanadi. Mulkni egasi hisoblanadi. Ya'ni mablag'lar ularga borib bank akkauntiga, biznes akkauntlariga kelib tushuradi McDonald orqali. Endi bu McDonald qayerlardan yana pul qiladi degan narsalaringiz ham paydo bo'ladi. McDonald pulni asosan franchizadan ham qiladi-da. Franchiza bu, masalan, oldin ham aytganida, masalan, McDonaldni siz o'zingiz ochmoqchi bo'lsangiz, masalan, любой bitta davlat fuqarosisiz, masalan, Afrika fuqarosisiz, Afrikada ochmoqchisiz-da. Afrikada endi McDonald kerak sizga. O'sha paytda franchizani sotib olasizlar. Masalan, halol go'shtdan men McDonald quraman deysizmi? Endi qassoblarni topasizlar-da, halol go'shtdan McDonald halol go'sht bilan masalan burgerlarni tayyorlab odamlarga yetkazib beraman deysizmi? Endi qaraysiz-da, o'sha uchun mana ichkarida odamlar ovqatlanib yotdi, ichkarini ham ko'rsataman hali. O'sha kerak bo'ladi-da, tushunyapsizlarmi? Masalan, mana shu McDonald'ni ochish uchun 1 million dollar pul ketgan. 1 million dollar. Franchizasi esa 45 ming dollar atrofida turadi. 500 ming dollar esa siz depozit qo'yib qo'yishingiz kerak, ya'ni siz qiyin bo'lib qolmasligi uchun, ya'ni pullaringiz
qayergadir ketib qolmasligi uchun-da, masalan, qachondir shunday holatlar bo'ladiki, siz masalan, pullaringizni ishchilarga yetkazib bera olmaysiz. Mana shu McDonald kimnikiligini ham bilmaysiz, egasi kimnikiligini ham. Masalan, McDonald o'ziga kelmasa ham, franchizasi yoki qandaydir miqdorda foizlari kelib turaveradi mana shu McDonald aka-uka McDonaldlar oilasiga. Endi ular bu pulni qayerga yo'naltirganini ham ko'p bilmasligingiz mumkin. Odamlar mana ovqatlanib chiqdi, hoz. Eng arzon ovqat mana shu yerda. Endi ovqatni sifatli yoki sifatsizligi qandayga bog'liqligini ham men sizga hozir to'liq bilmayman. Chunki yib ko'rsalaring bilasizlar, bu men to'g'risini aytsam, yesam faqat kartoshkasini yeyman. O'shanda ham ehtiyotkorona yuzasidan. Chunki halolmi yo'qmi men amin emasman-da. Kartoshkasini yoki bo'lmasa shu shirinlik, birinliklarni yeyishim mumkin. Yoki tuxum bo'lsa tuxumliginimi, qandaydir cheese bo'lsa cheese'inimi. Shuning uchun anaqasini yeb bo'lmaydi. Endi O'zbekistonda ham McDonald ochilyapti ekan Toshkentda. Agar o'sha bilsalaring, o'sha haqida ham fikr mulohazalarni qoldirib qo'yinglar. Mana bu yerda drive through deydi, drive through. Mana bu tomonga borsalaring, drive through ga borasizlar, qarang. Mashina bilan o'tib ketyapti-ku odamlar o'sha tomonga, mana qarang. Sariq mashinachani ham qarang. Mana bu yerda faqat parkovka qilib qo'ygan, parkovkalarga ham mana qarang. Yerlarga qarang. Uhu, dahshat. Mana bu joyga lekin nogironlar uchun qilingan. Ya'ni harbiylar ham kelishi mumkin, nogironlar deganda. Mana bu yerda mobil order qilmoqchi bo'lsa, bular uchun ekan. Masalan, McDonald belgilari bilan chiroyli qilib qo'ygan. Konkret dahshat summa ketgan bu yerga, tushunyapsizlar? Bayroqchalar вообще, egalari ham mana mazza qilib yuribdi. Endi menejerlar buni boshqaradi, investor esa boshqa bo'ladi McDonald'da-da, masalan. Siz bor-ku men drive-thru'ga ketyap, qurtoy mashina qarang. Endi o'ylang, masalan, siz mana shunaqa McDonald'ni ochdingiz, pulingiz ko'payib ketdi, masalan. Bas meni, masalan, 1 million dollar pulim bo'lsa, 2 ta 3 ta uy olganimdan ko'ra, bitta McDonald'ni ochib, menejerlar, ishchilar olib, ishni yurgizganim ma'qul, chunki masalan, universitet tugatgan aqlli shaxslar ham bor-da, masalan, o'shalar naqila. Endi McDonald'ni ofisi qayerda deb so'radi, bir ikkitasi aka McDonald'ni ofisini ham ayting, qayerda u dedi. Uni ofisi bundan oldinroq adashmasam 2018-yilgacha Illinois shtati deydi-da, Illinois. Ya'ni o'sha Illinois tomonlar deydi. Illinois debman. Illinois shtatida hozirgi paytda Chicago'da. Narigi ungacha 2018-yilgacha Ohio tomonda bo'lgan. Tushunyapsizlar? Chunki u yerda yashash arzon bo'lganda, chunki bularga brend ham kerak bo'lgan, ofis keng ko'chirgan, endi turli sabablar bo'lgan u alohida mavzuda. Endi summa yig'gandan keyin 500 ming dollar qo'ygandan keyin, masalan, ochdingiz, soqqa aylanyapti, ishchilarni taqsimlab qo'ydingiz. Buxgalterlaringiz bor, buxgalterlaringiz ham Amerikada o'qigan bolalar bo'ladi, masalan, Amerika fuqarolari bo'lishi mumkin, masalan-da. Ko'plar aytayapti, O'zbekistondan masalan men Amerikaga kelishim uchun deydi, 800 ming dollar pulim bor. Investor viza ololamanmi deydi. Adashmasam EB5 deydi. O'sha vizani ololaman. Albatta bo'ladi. Masalan, mana shunaqa McDonald'chan ochib, masalan-da, franchizasini sotib olib, o'zingiz biznesingiz qilishingiz mumkin yoki startup bizneslar bor yoki masalan, startup biznesa qanday? Ko'p odamlar Amerikada qariydi, qarigandan keyin u biznesini yurmay qoladi-da, masalan, kimdir yurgizmaydi, o'g'li ketadi, boshqa soha bo'ladi, yo qizi ketadi, yoqmaydi, u bo'ladi, bu bo'ladi. O'zi u tayyor biznes, lekin sotilishi kerak, boboy qarigan, pensiyaga chiqish kerak, yoqmayapti ishlash, keyin biznes sota, arzon-arzonga sotadi-da, beraveradi. Yo bo'lmasa podarka ham qo'yishi mumkin-da, tekinga. Keyin sizga esa masalan, butun umr ketib, bitta biznesni yurgizgandan ko'ra, boshidan tayyor biznesni olib yurgizib yuborgan ma'qul-da, bu oson yo'li. Men ham shunday qilgan bo'lardim, to'g'risi. Endi bu shaxsiy bizneslar endi juda ham secret saqlanadi. Iqtisodiy narsalar, bilasizlar, iqtisodiyotni bilgan odam siyosatni ham o'zi yaratib qo'yaveradi. Chunki o'sha pul mablag' bilan bog'liqda produktda mablag', ya'ni iqtisodiyotni ham qontoq aytdim, mahsulotlar bilan bog'liq. Mahsulot bu narxga kelib taqaladi. Narxlar ham shu anaqaga bog'liq. Mana mashinalar ketyapti, traktorlar, mana shunaqa pikapchalar mana bular.
Endi o'sha ofislar ko'chdi, ko'chgandan keyin prostatdagi yerda ishchilar ishlaydi, McDonald'da o'qib qoladi, universitet tugatdi, mana shunaqa. Agar kimdir stok marketda ham o'tirgan bo'lsa, McDonald stoklari ham sotiladi yoki bo'lmasa mana shunaqa McDonald'lar qurib beradi. Bularga pullar juda ham ko'p kelaveradi, har tomondan keladi. Masalan, McDonald uskunalarini sotadi, boshqasini sotadi, hamma narsasini sotadi-da. Mana shunday qilib McDonald'lar pul qilaveradi. Pul aylanaveradi shotida keyin. Boshqa bizneslar bo'laveradi. Sizga masalan ichkarida ishlash, McDonald ichida masalan oddiy ishchi ham demaylik, mana ishchi, xizmatchi bo'lib ishlash, masalan ovqatni eshikdan berib turuvchi, masalan drive thru ga keldi, drive thru dan berib turuvchi bor, masalan menejeri bor, menejer примерно bir $30 oladi soatiga. Masalan polini tozalovchi bosh ishchilari, mana shunday birinchi boshlanishi ishdi. Polini tozalab narsalarni u yoqdan bu yoqqa surib turadi-da, o'sha surib turgan narsalar yoki bo'lmasa stollarni artib, qog'ozlarni tashqariga chiqarib, musorkasiga chiqarib, bu yoqda musorkasi bor, mana burchakda mashinalar yon boshida, mana bu tomonda. O'sha yerga chiqarish ham masalan soatiga $15 oladi, masalan Pensilvaniyada, Philadelphia, Pittsburgh tomonlarida, Pensilvaniya shtatining. Endi o'shandan kelib chiqadigan bo'lsak, masalan menejer ham katta pul oladi yoki menejer ishchilar menejeri bor yoki mana shu obshi binoni umumiy menejeri bor-da, hamma narsasini yurgizadigan katta menejeri. Masalan, mana shu McDonald meniki bo'lsa, franchiza uchun alohida pul to'layman, boshqaga xodimlarni nazorat qilaman, sekret kelamanda, birikda boshqa masalan oddiy eski kiyim kiyib olgan odamni ichkari kirgizib yuboraman-da, masalan tekshirib ko'raman, nima bo'lyapti ichkarida, xodimlar yaxshi ishlayaptimi yo'qmi bilaman-da, masalan mana shuni egasi men bo'lsam-da. Xuddi shunga o'xshagan aqlli odamlar o'zini pulini investitsiya qilyapti. Masalan buni egasi qaysidir Afrika davlatini prezidenti ham bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa bosh vazir bo'lishi mumkin, kimdir Qirg'izistonni yoki O'zbekistonni yoki qaysidir ma'lum bir nuqtai nazardan deyman-da endi, prosta men aytmayman, mana shu vazirlar bo'lishi mumkin yoki hokimlar, mana shunaqa McDonald'lar Amerikada yoki bo'lmasa Italiya, Germaniya, boshqa dunyoning rivojlangan davlatlarida sotib olib turib, franchizalarni boshqani nomiga berib turib, o'zi to'g'ridan to'g'ri kompaniyasi orqali, to'g'ridan to'g'ri o'zining nomi bilan emas, kompaniyalar orqali boshqarishi mumkin mulklarni, tushunyapsizlarmi? Endi sizda qanday savol tug'ilyapti Amerikada ishlash bo'yicha, soatiga qancha ishlash bo'yicha? Uni fikrlang, mulohazalarni kommentariyada qoldiringlar.